Mana o'rtoqlar. Osha biz osha aytgan joyimizga yuribmiz. Bu videomiz kim uchun? Do'stlar uchun. Do'stlar uchun. Do'stlarimiz ham aytamiz, tog'damiz deymiz. Bizni ham olib borsangiz borardi degan gaplarni qiladi, lekin bu yerga ham har kimga emas chiqib kelish. Mana juda chiroyli joylar. Mana bu yerda qorlar. Ketaveramiz mana bu taraflarga, bepoyon joylar. Nima deymiz? Surxondaryoning eng chiroyli joylaridan bittasi. Odam ishdek bo'lib ketmasdan kelib mana shunday joylarda bir madaniy hordiq olib, odam o'zi uchun nima qilish kerak? O'tirish kerak. Hordiq olish kerak. Keyingi safar bundayga chiqamiz, bu tarafga. Tepaga? Ha, tepaga chiqamiz. Biz joyimiz yaxshi-ku o'zi. Bu archalarimiz endi balandligi bir 8 metr 10 metr bo'lishi kerak.